5-oyning 1-kuni, ha, oqshom bir tosh sapa keldi, mana sojis bilan. Sojis bilan masapa 1500 ko'ylar. Ana keyin menda Ha, Moskva uyda o'tirib mashq qiladiganlarga 250 ko'y. Mavi, rashuvchilar, qaysini olsangiz 200 ko'ylar. Ha, danshilar 800 ko'y. Anandan keyin Masapa sojislar 1100 ko'y. Va Bingshang 200 ko'y, To'yingilava 500 ko'y, va Vaspet 400 ko'y. Va kavobtanlarni bahasini tushirib baqin ha. 1000 ko'y, 1 metr 60ligi. 1,5 metrmi bu? 1,5 metrligi. Ostichamiz to'yliq. Mavi 1 metr 80ligi. Bular pokiz, normal ishlaydi, faqat to'pis qapti. Buma 1000lik ko'y, 1 metr 80ligi 1000 ko'y, 1,5 metrligi 1000 ko'y. Anandan keyin miyada to'shliq cho'p pishirdigan. Jumanton deymizmi buni? To'ylig'i va 600 ko'y. Berit baqay. Ana keyin Ma ko'zlar bularga qo'y shaqan. Anki ma akşam kelgan mal 99% yangi atrofga sapalar bir to'ga bir oy nimada? Bir jo'za 5 o'rindiq 650 ko'y. Mavi 99 ko'y. O'zim qurashtirolmasangiz 59 ko'y. Anandan keyin mala bir qavatda 70 ko'y hisoblandi. Mavi bilan bir 4 qavat bo'lsa 300 ko'y, 5 qavatligi va mana 5 qavatligi 350 ko'y. Mushtaq Mahmudov. Anandan keyin ma o'rindiqlarni Yamajiqga bor ha. Yamajiqga qurashtirgan holda olmasangiz 99 ko'y, qurashtirmagan holda olmasangiz 69 ko'y. Buni berib o'tay. Tuyulib baqay. Ya'niki o'rni Nurliq 4 ko'chadan kun chiqish qarab 100 metr masalan so'l qo'l tarafda. Bo'yliga bir narsa tizib qo'yganman. Hozir bayramga biraz bejayilmaydi ekan. Bir nima kinchikdan bijirib, andan keyin qaysi osimiz, misha kelsangizlar bo'ldi. 131 09 03 81 83. Jazuru to'qliq tunurdan 3 talg'a, ha? 3 talva, 2 tal mau mana mau manadakdan 2 tal, ma kichik kichikroqdan 1 talva. Bular 1000 ko'ydilar. Uchisini biroq olmasangiz 900 ko'ydan beryapmiz. Ha, bobos 98% yangi mavjud. Urganchdan yetib kelganman, bir ishlatib ishlatmadi degandek. Bo'lma, mishada.